Assalamu alaykum va rahmatullohi va barakatuhu. Hurmatli ustozlar va qarindoshlar. Bugungi darsimiz yana muxtasar al-Quduri. Bugungi darsimiz yana tahoratni buzib o'tadigan omillar to'g'risida to'xtalamiz. O'tgangi darsimizda tahoratning sunnatlari va mustahabbatlari to'g'risida to'xtalib o'tgan. Hamda bu tahoratni buzib o'tadigan omillar, ya'ni inson tahorat ba vaqtida qiladigan ishlar bu tövendeki ishlar yuz bergandan keyin tahorat olmoqchi ishlarni qilib bo'lmaydi. Hamda birinchisi insonda cho'ng tahorat qilish. Ya'ni masalan inson cho'ng tahorat qilib qolsa, cho'ng kichik tahorat qilib qolsa, buning bilan tahorat buziladi. Ikkinchisi mayli ovozliq bo'lsin yoki ovozsiz bo'lsin, o'zidan bir yelchi ketganlikka ishonch qilish, ya'ni to'liq ishonch qilsa, mayli ovozliq yoki ovozsiz yelchi ketganligiga bu vaqtida tahorati buziladi. Uchinchisi kichik tahorat, ya'ni kichik tahorat qildi yoki vadi, ya'ni ig'ir bir narsa ko'targanlikdan bir oq shilimshiq suv chiqdi yoki mazi chiqdi. Ya'ni bir xiyol qilish yoki masalan oilaliklar bo'lsa bir-biri bilan masalan o'ynashish jarayonida mazi chiqib qolsa, bu shilimshiq bir suv. Bu vaqtida tahorat sunadi. To'rtinchisi hamda qon chiqqan bo'lsa yoki yiring shundoq narsalar chiqqan bo'lsa hamda shu 3 narsa hamda har qanday bir o'rindan chiqib yana bir o'ringa o'tib ketib qolsa, u vaqtda tahorat sunadi demakchi. Bir odamda jarohat bor ekan, jarohatdan yoki qon chiqibdi yoki yiring chiqibdi yoki siriq zardob suv bir narsalar chiqibdi. Bu shu jarohatning o'zidan to'xtab qolsa, boshqa tarafga oqmaylar, manda chiqib turib qolgan bo'lsa, buning tahoratga ta'siri bo'lmaydi. Ammo shu o'rindan chiqib boshqa tarafga oqqan bo'lsa yoki jarohatning ustiga bir narsa qo'ysa, jarohatning ustiga qo'ygan narsami shu chiqqan qon va yiringda u narsaning rangi o'zgarib, shu qonning rangi chiqib qolgan bo'lsa, bunday holatda tahorat sunadi. Bu chog'da tahorat ilish kerak bo'ladi. Beshinchisi hamda bir odam og'zi to'shqidek, ya'ni qusib qolsa, buning bilan tahorat buziladi. Chunki hamdiliqi qusish degan inson yoki suv yoki yemak taom bo'ladi yoki zardob suv yanadi, insonning ko'ngli ilishib, shundoq bir narsalar keladi. Ham bu og'iz to'shqidek holatda qusgan vaqtida tahorat buziladi. Ammo og'izi to'shmag'idek azroq qusib qolgan bo'lsa, buning bilan o'limali tahorat sunmaydi deb qaraydi. Illa agar hamda qon qusgan bo'lsa, agar u qon bilan tahorat sunadi, mayli og'iz to'shmasimi tahorat sunadi deydi. Ammo inondan boshqa yemak, yegan tomoq singmay yoki ichgan suv yoki dori ichgan bo'lsa, ochiq zardob bo'lib, bu narsalar yinib ketgan bo'lsa, og'iz to'shqidek bo'lsa tahorat sunadi, og'iz to'shmasa tahorat sunmaydi. Oltinchisi hamda bir yo'linib o'tirib uxlash yoki masalan o'rindiqqa yo'linib o'tirib uxlabdi yoki yerga tayinib o'tirib uxlabdi. Bunda holatda uxlash, agar uxlagan vaqtida shu tayangan narsani ilvitib qolsa, uxlagan odam shunday yeni ulablam yana uxlab qolsa, bu vaqtda tahorat sunadi. Ammo shu tayinib o'tirgan narsa shunday ta'sir g'achchilik ko'zini ichiblam qopib ketib qolsa, bu vaqtida tahorat sunmaydi deb qaraydi. İkincisi hamda yeni yetib uxlash. Bu holatda tahorat sunadi. 8-si qilishi joyida odamda tuyuqsiz bir xil hushsizlik yoki aqlni yo'qotib qo'yish, mandaq ahvollar kelib qolsa, bu vaqtida tahorat sunadi. 9-si junun. Ya'ni jununlik degan sarang'olab qilish, ya'ni aqldan adashish. Tuyuqsizlar bir insonlik aqlni yo'qotib sarang bo'lib qolsa, bu vaqtda tahorati bo'lgan bo'lsa, bo'lib qolgandan keyin tahorati sunadi. 10-si namozda qaqoqlab ovoz chiqarib kulish. Buning bilan namoz buziladi, tahorat buziladi. Ammo yoki jinoza namozi o'qib qolibdi yoki sajda tilovat holatida hamda manda bir kulib solgan bo'lsa, buningda hamda tahorat buzilmaydi, ammo namozi buziladi, jinoza namozi va sajda tilovati buziladi, qayta qilish kerak bo'ladi deb qaraydi. Ham bu yerda ulamolar ruku sajdasi va namoz degandikin, bu jinoza namozida ruku sajda yo'q. Shu Allohu akbar deb quloqqa qilib duo qilamiz. Shu meyit uchun rahmat mag'firat talab qilamiz. Shunga meyit namozida kulib qolsa, bu namoz hisoblanmagandikan tahorat buzilmaydi. Ammo boshqa farz va mustahab yoki sunnat namozlarda qaqoqlab, ya'ni ovoz chiqqidek, boshqalarni anglig'idek holatda kulsa, namoz buziladi deb qaraydi. Ammo namoz buziladi, tahoratni buziladi. Ammo biroz ovoz chiqarib kulibdi,
o'zi anglag'idek, boshqalar anglamag'idek bunday holatda namoz buziladi, tahorat buzilmaydi deb. Tabassum qilgan bo'lsa, masalan, ovoz chiqmabdi, o'zimi boshqalar anglamabdi, ammo bir kulimsirash paydo bo'lgan bo'lsa, buningki namozga ta'sir bo'lmaydi deb qaraydi. Hamda yuqorida biz tahorat olgandan keyin yuqorida so'zlangan normalda 10 turlik ishni so'zlab o'tdik. Shuningdan birasi yuz berib qolsa, tahorat buziladi. Undan keyin qaytadan tahorat ilib, mayl namoz o'qiyli yoki Qur'on tilovat qildi, Ka'bani tavob qildi. Shu tahorat bilan qiladigan faoliyatlarimizni yuqorida bayon qilingan 10 turlik ish sodir bo'lib qolsa, qaytadan tahorat ilib qilishimiz kerak bo'ladi. Alloh subhanahu va taolo bizni har vaqt moddiy va ma'naviy tarafdan pokiz bo'lishga muyassar qilsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.